Mana prezident, voy, adminlikning даже birinchi kuni, do'stlar. WhatsApp guys, sizlar bilan man bugun biza 100 ta bo'lganimiz munosabati bilan yangi video olyapmiz. Like va bu kimdir ko'rdi, like va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin demasam. Let's go, obuna bosib tashlanglar. U mana bu yerda kimdir bor. Oh. Ertalab ham tushdi albatta. Oh, gold. Братишка m. Yo'qali. Men kreativdaman, bu ham qilolmaysan, bro. Sen o'g'ri qishloqqa kelib qolibsan. Hamma yoqda qo'p qorong'i qilib san bu. O'lib ket. Ha, gold, qalaysan? Yaxshi, o'zizchi? Ha, 100 ta bo'lganimiz bilan tabriklamaysanmi? Tabriklayman, shunga keldim. Pastga. Ha, man ko'rib turibsan, man mana adminman man. Bu qishloqda adminman. Admin ORK. Ha, mana telefonimga ham keldi mana. Admin ORG. Xullas, yurmay merni oldiga borib maqtanib kelishim kerak. Tushunyapsanmi? Merni oldiga boramiz. Давайте. Merni maqtanib kelaylik. Gold, qanisan? Ana, mamataman. U ani o'g'ri yana kelibdi qishloqqa. Da. Dabba qo'li. O, so'kinma, video ketyapti. Чёрт meni. Kibr bo'lib ketmaylik. Hop, mer, salom, mer. O, sen nima tochka olding? Meni tochkani yaqinda kelish kerak edi. Men nima deyapsiz siz? O'zingiz bilib oling uniki. Men admin bo'ldim. Mana ko'ring mana. Admin orka bo'ldim, ko'rdingizmi? Admin orka bo'ldim. Seni. Kreativdaman, urolmaysiz ham. Ishchilarni chaqirsangiz ham, любой, mana men kreativdaman. Men qanchig'imga tegsangiz bor, man bitta shunday invertorni shuni olamanda shaq etib solaman, tushundingizmi? Yo, bo'ldi. O'g'liga o'zidan ketyapsan. Hali o'ziga qaytasan-u, shuni ko'ramiz. Man bu qishloqdan bosh olib ketaman kerak bo'lsa, tushunyapsizmi? Men tushunmaysiz. Yo, do'stlar, man tojim ko'rasizlarmi? Da. Xo'p, do'stlar, 100 ta bo'ldik albatta. Bo'pti, men ha, men o'zim uyimda ishlarni qilishim kerak. Siz hozir men nima qilsangiz, mana men buzilib ketdimi? Bo'ldi. Kibr bo'lib ketmaylik. Menda o'yin to'g'rilasin, o'zi to'g'rilasin. Buzmagina, gold. Goldni ham, gold uchun ham obuna bo'linglar. 100 ta bo'libmiz YouTube kanalida. Endi maqsadimiz 200 ta obunachilar. Sizlar поддержка lar maksimum kerak. Do'stlar, sizlarning поддержка lar yetmayapti. Aktiv videolarda yo'q. Shunchaki nol bo'lib qoldi aktivimiz. Iltimos, obuna bo'linglar. 1K bo'lsak, agar 1K bo'lsak nima qilaylik? Gold. Obuna desak, 1K bo'lsak, qarang. 1K bo'lsak, nima qara menga. Давай. 1K bo'lsak, 1K bo'lsak. To'xtab turing. Gold. Gapir, gold. 1K bo'lsak va buni nishonlaymiz. Ha, nima qilamiz 1K bo'lsak? Yuzingizni ko'rsatasiz. Ё-моё. Do'stlar, 1K bo'lishim kerak ekan. 1K bo'lsam, keyin men yuzimni ko'rsatar ekanman. What the fuck is that? Mayli, yuzimizni ko'rsatamiz. Go endi videoga. Videoga qaytdik. Qishloqqa qalaysan? Bilasanmi, men admin bo'ldim. Yo'q, aldama, sen doim shunaqasan-ku. Mana ko'r. Yo'q, sen zo'rsan, yo'q. Yo'q, agar Wow. Ha, nima, mana shunda men senlar o'zingdan ketib qolasan, senga pul berishsan. Senga pul bersam, o'zingdan ketib qolasan. Shuning uchun qisib yur. Urma. Urma, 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 gold, urma, o'ldirib qo'yma. Seni qamatib yuboraman bo'lmasa. Tushundingmi? Gold, qamalding, ishonur. Qamalganim yo'q. Do'stlar, keyingi videoda goldni qamaymiz, давай. Gold ishini qildi. O'tni ishini qildi gold. Qamaymi? Goldni qamaymiz. Qamaymi? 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 Gold, gapingni yodlab gapir. Hop, men mer bilan bitta расчет ishim bor. Mer, o. Eshityapsizmi? Ha, eshityapman, men ketib qolma lekin. Menga qarang, siz. Siz bormi? Men kelgunchachi, yo'q, men shaharga ketyapman. Menda mana shu bo'ladi. 150 ta bo'lsam, yutibdan qaytib kelaman mana shu yerga. Bilib qo'ying. Men shaharim urmay, shaharimni quraman. Hozir shaharga ketyapman, shahar qurmoqchimiz unga. Eplanasanmi? Milliontasini eplanaman. Xullas siz qarang. Menga qarang, mer. Eshityapman. Keyincha qishloqni mana shunaqa aytganimdaqa qilib qo'yinglar mana. Ko'ryapsizlarmi? Aytganimdaqa bo'lmasa, Menga qarang. Резко yomon qiynalasiz. Tushundingizmi? Nima tashladingiz telefoningizni? Yomon qiynalasiz. Ko'rib oldingizmi? Ha. Yana tashlab qo'yaman bitta nimaga siz telefoningizni qo'y, mana shunday televizoringizdan ko'rib turasiz. Televizoringizda rasmini o'rnatib qo'yamiz. Aytgandaqa qilib qo'yinglar qishlog'ida. Shahar qilinglar qo'yi. Bo'pti. Endi men ketdim. Prezident bo'ldim уже. Prezident bo'lsam, ha. Yaqinda prezident bo'lib ketaman do'stlar bu ketishda. Bo'pti, xo'p, hozir qiladigan ishimiz mana shu go'l bechorani uyini to'g'irlaymiz. Ey, Zato. O, nima deyapsan? Mer seni haqoratladi. Nima deb? O'zicha admin bo'ldi. Hali ko'rsataman deb haqoratladi. Qo'yaver, qo'yaver. Merda u. Xullas, bo'pti, seni uyingni to'g'irlaymiz. Давай, kel. Men hozircha uyimni to'g'irlab turaman. Sen o'zingni uyingni to'g'irla. Men o'zim Men uyimni. bu uylarni qora qilib chiqaman. Так, do'stlar, videoni keyin yoqamiz. Do'stlar, xullas, mana uyimni qilib oldim. Darrov o'zlaring YouTube'da baho berib qoldilar. Mana shunaqa mana bu kayzo bo'qdan chiqqan. Ket. Mana bu yerda voy voy братlar, voy братlar, man surib yubordim. Ha, surib stolda bu endi. Mana bunaqa uyimga daraxt dekoratsiyasi qildim. Просто shunaqa men o'tirib olib PUBG'ni bosamiz. Короче, do'stlar, mana shu yerda o'tirib olib PUBG'ni bosadiganlarga jo'natib qo'ydi. Oh. Oh. Ey, xullas, ey, gold. Bo'ldingmi? Uyingni tugatdingmi? Da. Qora qilib chiqyapti. Voy. Da. Ha, bo'pti do'stlar, biz bu bizni nimamizdan ko'chiryapti bu. Ko'chirmachi вообще. Mana shu joyda endi merdan hozir men yerdan eng kerakli ishni qilib kelishim kerak do'stlar. Kech payt bo'lishiga qaramasdan merda azoblaymiz. Kech payt uxlayaptimi? Men assalomu alaykum, alaykum assalom. Xullas, qarang, men sizga nima, xullas endi so'kinmayman, xullas bitta gapim bor. Nima? Nima ayt qol. Charchadim. Ey, to'g'ri qilib qiling, borib bitta ursam o'lib ketasiz. Серьёз aytyapman. Men qarang, menga 1 kvadrat joyingizni rasmiylashtirib berasiz. Nima? Yo'q, ayolman nimaga? Endi faqat bunisi ortiqcha. Men sizni lavozimingizni olib tashlayman. Давай, bo'ldi, boshqa mer bo'ladi, boshqasi mer bo'ladi endi siz lavozimingizga. Mayli, kechirasan. Mayli, senga o'tkazib beraman. O'lishimdan oldin o'tkazib beray. Hozir telefoningga boradi. Telefon qilayda ularga. Mer o'zicha nima qilyapti? Iltimos, mana shunaqa 1 kvadrat joyni o'tkazib beringlar. Telefoniga SMS keladi. Okey, mer. Yirtib tashardim og'zingizni вообще. Shu yerda lavozimini olib tashlash kerak-ku. Ну, rahm qildim do'stlar. Так. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan men Frozim Froman Minecraft. Ya'ni Zot Zetus bo'pti. Xayr, Gold ham chiqmoqda xayrlashgani desam, bu o'z tashvishlar bilan ovora do'stlar. Sizlarga tezroq maqsadimiz 200 ta, 200 ta bo'lishimiz kerak. Uning uchun sizlar desa obuna bo'lishinglar kerak. Nima? Obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Men uchun bu juda ham muhim. Xayr do'stlar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.